Assalomu alaykum, do'stlar, sizlar bilan bugun yangi server topdik. Bu server ajoyib ekan, Mastercraft uning nomi. IP'si esa mana. Videosida ham IP'sini qoldiraman. Bu server ajoyib ekan. Warp mine'lari ham mana ko'rib turganingizdek hammasi ajoyib. Warp toplar, warp PvP'lar hammasi. 3 sekund qimirlamasdan. Qimirlamasdan turib 3 sekund keyin mana warp PvP'ni ham ko'rishingiz mumkin. Mana bu yerda o'yinchilar PvP qilyapti. Bu kiring, ajoyib server bu. Onidan tushsa ham bo'ladi agar men yozolmasangiz. Mana bu yerga kelib tushsangiz bo'ladi warp PvP'ga. Mana bu yerda esa eng zo'ri warp case. Bu yerda caselar albatta ownerlar beradi yoki adminlar beradi. Birorta challenge bering deyishsa va so'raysiz. Va eng muhimi, mana bu yerda warp toplar. Mana ko'rib turganingizdek top aktivlar, top boylar, top killlar, top tokenlar. Ko'rib kiring va maza qilib o'ynang bu serverda. Bu server ajoyib ekan, hamma kirib o'ynayapti. Mana o'zi ko'rib turganingizdek sizga birinchi o'rinda kirganingizda kech deb yozishni unutmang. Mana bu yerda player ketini olasiz. Mana bu yerda esa har xil minoralar, hammasi bularning qo'lda ishlangan, hammasi. Serverga kiring, maza qilib o'ynang. Video ostida IP bo'ladi. Kiring va maza qilib o'ynang.